o'zbekistonda yetti yil avval yopilgan alp albjamol bankining o'nlab mijozlari shu bank hisoblarida qolgan mablag'larini haligacha ololmay sarson bo'layotganliklarini aytishmoqda toshkentdagi ismi sir qolishini istagan xususiy shirkat egalaridan biri ozodlik bilan suhbatda o'zi va yana o'nlab tadbirkorlarning milliardlab so'm mablag'lari shu bank hisobida qolib ketgan va ularni qaytarib olish urinishlari shu paytgacha natija bermay kelayotganini aytdi tafsilotlar bilan hurmat bobojon ikki ming o'ninchi yilda o'zbekiston markaziy banki albjamol bank mamlakat bank qonunchiligini buzdi deya uning litsenziyasini bekor qilgan bank rahbari muhiddin asomiddinov o'shanda o'zbekistondan qochib ketgan edi markaziy bank ma'lumotiga ko'ra faoliyati tugatilgan paytda albjamol bankining aktivi bir yuz o'n sakkiz milliard so'm yoki qariyb oltmish yetti million aqsh dollariga teng bo'lgan mijozlari soni esa o'shanda bir yuz o'n besh ming nafarni tashkil etgan bank moliyaviy hujjatlari bilan yaxshi tanish bo'lgan toshkentlik tadbirkorning ozodlikka aytishicha uch mingga yaqin tadbirkorning bankdagi puli davlat hisobiga o'tkazib yuborilgan uch mingta tadbirkor yoki firmaning yigirma ikki milliard so'mdan oshiq puli shu bank hisobida qolib ketdi va davlatga o'tkazib yuborildi dedi ismi sir qolishni istagan toshkentlik tadbirkor toshkentning olmazor tumani sudi ikki ming o'ninchi yilning iyun oyida albjamolning barcha ko'char va ko'chmas mulkini davlat foydasiga o'tkazish haqida hukm chiqargandi shu hukm asosida bank mablag'lari xalq banki va markaziy bankka o'tkazilgan toshkentdagi versal to'yxonasi va sayohat mehmonxonasi ham kimoshta savdosi orqali sotilib mablag'lari byudjet hisobiga o'tkazilgandi o'sha paytda aljamolni tugatish komissiyasining a'zosi bo'lgan o'zbekiston vazirlar mahkamasi mulozimi ozodlik bilan suhbatda yetti yil avval ular sud qarorini bajarishga majbur qolganliklarini aytdi bilasiz qonun ustuvorligini sud qaror chiqarkan o'n birinchi yilda hamma mablag'larni davlat byudjetiga o'tkazib yuborish haqida o'shani ijro qilib bizda de... hamma mablag'larni byudjetga o'tkazib yuborganmiz endi aka man masalan agarm yaqinda bankka masalan pul qo'ysam sud qarori bilan mani pulimni davlat hisobiga o'tkazib yuborishsa bu qanaqa tushunish <töks> mumkin shunan hayronman endi uni man bilmadim man anaqa tushuntiruvchi <töks> <töks> organ <töks> emasman man ijrochiman faqat ijro qilaman sud qaror menga bersa mana buni bu yoqqa o'tqazsa o'tkazaman o'tkazmasam mani jinoiy javobgarlikka tortadi pul mablag'larini qaytarib olishga urinayotgan tadbirkorlar esa toshkentning olmazor tumani sudining qarorini o'zgartirishni so'rab o'tgan yili toshkent shahar va viloyat sudiga arz qilganlar lekin toshkent shahar va viloyat sudlari bu qarorni o'zgarishsiz qoldirgan endi tadbirkorlar o'zbekiston oliy sudiga ariz qilishmoqchi alb banki o'zbekistonda yopilgan va mablag'i davlat hisobiga o'tkazilgan yagona xususiy tijorat banki emas ikki yilning 19 mart kuni markaziy bank qarori bilan o'sha paytdagi yirik xususiy banklardan biri biznes bank noqonuniy bank amaliyotlarini amalga oshirganlikda ayblanib litsenziyadan mahrum qilingan edi mingdan oshiq shirkat va yetmish mingdan oshiq fuqaroga xizmat ko'rsatib kelgan biznes bankning ellik million dollardan oshiq aktivlari davlat hisobiga musodara qilingandi mustaqillik yillarida o'zbekistonda yo'q qilingan xususiy banklar ro'yxatida rustam bank va parvina banklar ham bor